o'zbekiston mustaqillikka erishgandan so'ng unutilgan shaxslarni mana shu tariximizda qoldirgan ulkan merosini o'rganish maqsadida juda katta e'tibor qaratdiki xalqimizning asriy orzusi va niyati edi albatta adolatni bayroq ko'tarib ilm fan ahliga homiylik ko'rsatgan buyuk ipak yo'lini rivojlantirgan mo'g'ul bosqinchilaridan ona yurtimizni ozod qilgan buyuk sarfgarda olim buyuk bunyodkor bo'lgan shaxs amir temur albatta birinchi o'rinda tarix sahnasiga kelib chiqadi bu muzey 1996 ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yil o'n sakkizinchi xalqimiz tomonidan qutlanib qarshilanib katta tantanar bilan nishonlanib ochildi marmardan ishlangan lafdagi 3. halifa usmon qur'on kitobiga e'tiboringizni qarataman bu qur'oni karim mak uchinchi xalifa usmon tomonidan yettinchi asrda yozilgan bo'lib kik terisiga yozilgan eski kulfi xatida bitilgan bu kitobning asli uch yuz ellik uch voradan iborat eniga oltmish sakkiz santimetr bo'yiga ellik uch santimetr har bir balog'iga o'n ikki qatordan misra yozilgan bu kitobning asli bizada toshkentda hazrati imom majmuasini mo'yif muborak madrasasida o'rin olib turibdi temuriylar tarixi davlat muzeyida o'rin olgan bu kitobni esa ko'rib turganingiz nusxasi bu kitobning nusxasi 1905 ming to'qqiz yilda sankt peterburgda ellik nusxa ko'chirilgan mana shu ellik nusxadan biri bizani muzeyda o'rin olib turibdi yuqorida juda chiroyli milliy naqshlarimizni ko'rib turibsiz gumbazi atrofida mana shu naqshlarni atrofiga esa oltin suv bilan ishlov berilgan quyiroq qismida esa amir temur lahziga xos bo'lgan bitklar yozilgan agarda bizning xushsudratimizga shubhangiz bo'lsa biz qurdirgan binolarga boqing yuz ming otlik qila olmagan ishni bir to'g'ri tabir amalga oshirish mumkin kuch birlikda qudrat adolatda kabi lavziga xos bo'lgan so'zlar ham bittib yozib qo'yilgan aziz mehmon yana e'tiboringizni devoriy tasviriy san'at asariga qarataman bu asarimiz buyuk sohib qiron buyuk bunyodkor deb nomlanadi asar 3 qismga bo'linadi birinchi asar tug'ilish ikkinchi asar yuksalish uchinchi asar faxrlanish deb nomlanadi birinchi asarga e'tiboringizni qarataman birinchi asarda bir nechta ayollarimizni ko'rib turibsiz mana shu ayollarimiz amir temurni tug'ilishi munosabati bilan ko'rsatilgan beshik to'y marosimini guvoh ham bo'lishingiz mumkin bilasiz o'zbek xalqida mana shunday chiroyli udum bor o'g'ildir qizdir farzand dunyoga kelganda unga atab beshik to'y marosimlari o'tkaziladi yuqorida esa humo qushi baxt qushining amir temurga tushib turgan ilohiy nazari ko'rsatilgan uning yuqorisida esa yulduzlarni markazida qo'y tasviri ko'rsatilgan demak amir temur 1336 yilning 9 aprelida mana shu qo'y burji ostida tavallud topganligidan dalolat berib turibdi ikkinchi asarimizda esa amir Temur yuksalgan payti taxtda o'tirgan qiyofasi ko'rsatilgan atrofida vazirlari ulamolari harbiy bahodirlari bilan birgalikda mashg'irat o'tkazayotgan chog'i ko'rsatilgan asarimiznig yuqorisida esa amir temurning oltin harflar bilan yozilgan shiori bitilgan rosti rusda deb ya'ni to'g'rilik najotdadir deb shiorning ikki tarafiga quyosh va oy tasviri tushirilgan quyosh qudrat ramzini ifoda etsa oy to'linlik ramzini ifoda etadi quyosh pastdagi farishta oq mato ustida adolat qilishini keltirib tushirmoqda to'lin oy pastdagi farishta esa yashil mato ustida muqaddas kitob qur'oni karimni amir temurga tushirib keltirmoqda bu esa amir temur adolat yuzasidan ish davlatni qur'oni karimga amal qilgan holda boshqarganligidan dalolat beradi Asarimizning quyiroq qismida esa to'rtta shahzodani tasvirini ko'rib turibsiz bu amir temurni bobosini tuzuklarini mutolaa qilayotgan ko'rsatilgan bularni sanab o'tamiz bular chapdan Amur temurning eng katta nabirasi muhammad sulton o'tiribdi o'sha davrda buyuk sarkarda bo'lib Amur temur bobosiga o'xshash zabartas epchil qo'rqmas botir jangchi sifatida tariximizda gavdalanadi ikkinchisi mirzo ulug'bek buyuk najm olim podshoh tasvirlangan amir temurning eng suyukli nabirasi hisoblanadi amir temurdan so'ng albatta samarqand taxtini 40 yil davomida boshqaradi uchinchisi Sultan husayn boyqaro Sultan husayn boyqaro ham amir temurga avlodlarining qatorida to'rtinchi avlod sanaladi Xirot o'lkasining podshohsi sanalgan hamda buyuk mutafakkir mir alisher navoiy bilan yoshlik chog'idan do'st bo'lishgan demak Sultan husayn boyqaro xirot o'lkasining podshohi sanalgan bo'lsa alisher navoiy esa uni bosh vaziri sanaladi mana shu ikkita do'st qirot o'lkasini madaniyati ma'rifati obodonlashilik ishlarini olib borgan shaxs sifatida tariximizda sanaladi to'rtinchisi esa zahriddin muhammad bobur boburiylar sulolasining asoschisi hisoblanadi amir temurga 5 avlod hisoblanadi boburiylarni avlodi hindistonda hamda afg'onistonda juda katta bunyodkorlik ishlarini olib borishgan albatta javoharlar neru bobur hindistonga borganda yangi davr yangi hayot kirib keldi deb ta'riflab o'tib ketgan o'z asarlarida endi boburiklar avlodidan o'lmas yodgorlik Mahal maqbarasi ham albatta butun dunyoni anizgacha lov qoldirib turibdi endi mana shu asarimizda xo'ja ahmad yassavi maqbarasining eshigidan chiqib kelayotgan sufi va qalandar darvesh kiyofalari kiritilgan bu esa o'sha davrda ilmga yorug'likka intiluvchi odamlar ham yashab o'tganligidan dalolat berib turibdi ustinga siyam turgan sharq go'zali ko'rsatilgan barcha munis ayollarimizdan umumlashgan qiyofasi bitta mana shu ayol obrasida mujassam etilgan temuriy malikalar boburiy malikalar ham tarixda o'z isini qoldirib ketishgan bularni qatoriga saroymuli avhar shabegim zebi niso begim muntoz mahali begim kabi juda ko'p malikalarni ham tarixda sanab o'tib ketishimiz mumkin endi taxna fonga qarasangiz amir temurni buyrug'i asosida qurilgan juda ko'p shaharlarda bunyodkor ishlarini timsoli sifatida shahriysabsdagi oq saroy binosini tasviri ko'rsatilgan markazda esa turkistondagi xo'ja ahmad yassaviy maqbarasini ko'rinish ko'rsatilgan va o'ng tarafda esa samarqanddagi Bibi xonim joyi machidi va shohizinda ansambli ko'rinishdan ham lavhalar o'rin olgan uchinchi asarimiz faxrlanish deb ataladi bu asarimizda nuroniy muysafid bobo ko'rsatilgan mana shu bobo o'zining qo'lidagi tarixni merosni hozirgi o'sib kelayotgan yosh avlodga faxr ila topshirayotgan chog'i ko'rsatilgan mirzo ulug'bekni fanga qo'shgan ulkan hissasiga ishora tarzida samarqandda joylashgan rasadxonani yer to'lasida o'rnatilgan qush yoyli kvadratni tasviri ham ko'rsatilgan yuqorida esa samarqanddagi amir temur maqbarasi ko'rsatilgan mana shu maqbarada amir temurning ruhlari orom olayotgan maskan hisoblanadi juda ko'p ziyoratchilarimiz albatta ziyoratlarga borgan bo'lsa bundan guvohi bo'lishgan albatta yuqorida esa yulduzni so'nib tushishi ko'rsatilgan bu esa umrining mana shunday yakun topganligidan dalolat berib turibdi yuqorida esa yulduzlari markazida dal ko'rsatilgan 1405 yilning 18 sakkizinchi fevralida amir temurma shu daft burji ostida xitoyga yurish boshlaganda o'z xastaligi bilan vafot etganligidan dalolat berib turibdi asarimizni quyiroq qismida esa ariqdagi suv manzarasi ko'rsatilgan bu esa umrning suvdek oqib o'tishini dunyoda faqat yaxshilik va ezgulik doimo boqiy ekanligidan dalolat berib turibdi mana shu uchtaasarimizni umlashgan bitta mazmunni beruvchi buyuk mutafakkir mir alisher navoiyning ikki misra bayti ham yozilgan bu gulshanchira yo'qdir baho guliga sabot ajab saodat erur qolsa yaxshilikda ot deb asarimiz yakunlanadi ごありがとうございやった